Do'stlar, mana xudo xohlasa 22 avgust 2026da gilos payvandlarni boshladik, do'stlar. Mana ko'rishlaring mumkin, mana payvandga nima sortlar solyapsiz degan, u 7 xil, 8 xil o'zini chaynatuvchi navlar. Bu degana желтый ni boshladik mana. И bu tugagandan keyin qora bo'ladi mana. Xudo xohlasa ushlashlardi zo'r. Mana holatlari 100% ulamaga kirdi. Bunga yangi navlarda, o'zini o'zi chaynatuvchi navlarni ulayapmiz. O'suvchi hisoblanadi. Mevani yaxshi boqadi. O'shuning sababiga buni ko'proq ekamiz. Mana dehqonlarga bersak, mevani zo'r qilib yetiltiradi, korobkaga sotadigan bo'ladi. Mana holatlarini ko'rsatib qo'ying. Bu tugagandan keyin, mana bu tugagandan keyin, do'stlar, mana vishня qora gilosimiz. Mana bargida, ko'rinishda o'zi farqi bo'ladi. Mana o'suvchi hisoblanadi. Mana ularni ham, bu mana degana желтый bu. Mana farqini, kattaligini ko'ringlar. Hali yana bu odam bo'yi bo'ladi. Layk bosamiz, videoni tanishlarga ulashib qo'yamiz.